Azizlarim, Mastona Med klinikasini kuzatuvchilari hamda obunachilari, aziz ayollarimiz, opa singillarimiz, sizlar uchun tuhfa sifatida 3 ta yangiligim bor. 5 kunlik davolanish kursimizni 40% chegirma narxida 30 dekabrgacha sotib olish imkonini qoldirdim. Ikkinchi yangiligim, ko'pchilik opa singillarimizning iltimoslariga binoan Zolushka kursiga to'lovni 30 dekabr kunigacha to'lov qilish imkonini qoldirdim. Chunki 5 yanvardan davolanish kurslarimiz hamda Zolushka kursiga narxlar ko'tariladi. Ana endi azizlarim, 3-yangiligim, Mastona Med klinikasi yangi manzilga ko'chdi. Endi sizlarni 5 yanvardan yangi manzilda kutib qolamiz. Xabar yo'q mijozlarimiz uchun Mastona Med klinikasi 5 yanvar kunigacha o'z ish faoliyatini to'xtatdi. Azizlarim, barchamiz xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Yangi manzilda ko'rishguncha xayrlashaman. Bizni kuzatib boring, biz doim aloqadamiz. Olib borilayotgan jarayonlarni, shuningdek, yangi lokatsiyamizni keyingi postlarda qo'yib boramiz.